ana endi tomoshabinda savol tug'ildi manda shunaqa kasallik bo'lgan qarindoshim bor jiyanim bor farzandim bor necha pul degan savol narxlarini o'zgarib turadi masalan bu intervyu chiqqandan keyin u odam mojt ikki yildan keyin ko'rar o'shaning uchun narxlarini aytmaymiz shunda to'g'riroq bo'ladi chunki aytishi mumkin man shunaqa videolarni ko'rdim narx shunaqa ekan u payt narx umuman boshqa bo'lishi mumkin lekin biz o'sha narxlarga qanaqa yondashamiz paket qilingan ya'ni bir kunlik davo muolajasi kunlik to'lov bo'ladi e, paketimizga o'sha şey, oziq ovqatlar uch mahal ovqatlanish dori darmon e, fizioterapevtik muolajalar va yuqorida aytganimdek bizani professorlarimiz bor agar qanaqadir shubha bo'lsa doktorlarimizda ular psi e, professorlarga ko'rsatadi yoki boshqa soha mutaxassislari nevrologlar terapevtlar bo'lsa o'shalarga e, ham ko'rsatishi biz o'sha to'lanadigan pulni ichida de olamiz demak bu yerda yotib joylashish ham imkoniyat bor yotib davolanish ham да yotib davolanish imkoniyati bor bugungi kunda oltmishtacha koykamiz bor demak o'zbekiston sharoitida ishlab topib pul topayotgan insonlar kelib davolanish imkoniyati bor bo'lgan mavjud bo'lgan holatga demak cho'ntag bop desam bo'ladi to'g'rimi ho'p hozir tomoshabinlarimizga mana shu suhbatni mana shu nuqtasida keling o'sha yotib davolanish sharoitlarini ham ko'rsatib o'taylik ho'p bo'ladi demak biz bilan qolinglar va biz albatta e, mental servisni klinikasida yotib davolanish imkoniyati borligini ham sizlarga tavsiya qilamiz va ko'rsatamiz biz tavsiya qilayotganlarimiz biz ijodkorlarimizni yoritayotganlarimiz asosiy sababi bugun ana shunday xunuk illatlarda hayot kechirayotgan insonlarni yaxshi tomonga o'zgarishiga birgalikda harakat qilamiz ketdik